Marhum jurnalist Mehmet Ali Birant o'zining 32 kun dasturida Turkiya va Gretsiya o'rtasidagi munosabatlarni ikki do'st va ikki dushman davlat sifatida ta'riflagan. Haqiqatan ham uzoq tarixga ega bu ikki xalq goh birodarlikda yashagan, gohida jang maydonlarida yuzma-yuz kelgan. O'tmishdan hozirgi kungacha bo'lgan Turk-Yunon munosabatlari. Bundan qariyb 1000 yil avval bugungi Yunonistonning ajdodi deb ataladigan Vizantiya imperiyasi o'sha davrda butun Balqon, Peloponnes va Anadolaning katta qismiga hukmronlik qilgan mintaqaning super qudratli davlatlardan biri edi. Biroq 1048-yilda bu yerlarga O'rta Osiyodan kutilmagan mehmon keldi. Saljuqiylar kashf safari nomi bilan 50 ming kishilik qo'shin bilan Anadolaga kirdilar. Pasillar tekisligida yuzma-yuz kelgan turklar va yunonlar jang maydonida tanishish imkoniga ega bo'ldi. Biroq turklar Anadolu yerlarini sevgan bo'lsa kerakki, 1071-yilda Sultan Alp Arslan boshchiligida yana Vizantiya imperiyasi eshigini qoqishdi. Qolaversa, turklarning bu safar ortga qaytish niyati yo'q degedi. Buyuk Saljuqiylar davlati qulagan bo'lsa ham, asos solingan Anadolu Saljuqiylari va turklar bu yerlarni o'z vatanlari qilishga muvaffaq bo'ldilar. Shunday qilib, turklar va yunonlarning uzoq yillar davom etadigan chegara qo'shnichiligi boshlandi. Anadolu Saljuqiylar davlati tugatilgandan keyin ham turklar bu yerlarda beylik shaklida yashashni davom ettirdilar. Bu beyliklar orasida Usmonliylar oldinga chiqdi. Ba'zan Vizantiya imperiyasi bilan yaxshi aloqalar o'rnatgan, ammo eng ko'p fathlarini Vizantiya o'lkalarida amalga oshirgan Usmonli imperiyasi nihoyat 1453-yili Fatih Sultan Mehmet boshchiligida Istanbulni egallab, Vizantiya imperiyasiga chek qo'ydi. Bu Fatih Mehmetning Yunon xalqlariga bergan eng katta zarbasi bo'lsa ham, oxirgi zarbasi bu emas edi. Fatih Sultan 1460-yilda Peloponnes va Afinani qo'lga kiritdi. Shunday qilib, yunonlar mustaqilligi bo'lmagan, Usmonliylar hukmronligi ostida yashagan xalqlardan biriga aylandilar. Bundan tashqari, Fatih Sultan Mehmet o'zi qo'llagan qayta joylashtirish siyosati bilan Anadolu'da tartibsizliklar keltirib chiqargan turk qabilalarini Balqon va Yunon o'lkalariga joylashtirdi va bu hududlarni turklashtirishni ta'minladi. Usmonliylar davlati 100 yillar davomida bir vali bilan hukmronlik qilgan Yunoniston o'lkalarida turklar va yunonlar tinch-totuv yashab, ko'plab madaniy narsalarni baham ko'rdilar. Hech qanday muammosiz va tinchlikda o'tgan bu uzoq yillar 1789-yilgi Fransiya inqilobi bilan o'rnini isyon, g'alayon va dushmanlikka almashtirildi. Fransuz inqilobi butun dunyoda millatchilik harakatining qo'zg'atuvchisi bo'ldi. Ko'p millatli Usmonli davlati uchun bu yaxshi yangilik emas edi. Haqiqatan, yunonlar o'z mustaqilliklari uchun mintaqada ko'plab qo'zg'olon ko'tardilar va turklarga qarshi qirg'inlar boshladilar. Rossiya va Yevropa davlatlarining ko'magi bilan 1829-yilda yunonlar mustaqillikka erishdilar va Usmonli imperiyasidan ayrilgan birinchi xalq bo'ldilar. Biroq yunon xalqlari faqat o'z mustaqilligini qo'lga kiritish bilan kifoyalanib qolmay, balki Usmonli imperiyasining ko'plab yerlariga ko'z tikkan edi. Buning sababi yangi tashkil etilgan Yunoniston davlatining orzusi bo'lgan mega ideyani amalga oshirish edi. Bu fikrga ko'ra, yunonlar Egey mintaqasi va Istanbulni olib, Vizantiya davlatini jonlantirish rejalarini tuzayotgan edilar. Birinchi jahon urushidan keyin ular shu maqsadda Izmirga chiqish qildilar. O'sha yillarda Usmonliylar davlati o'zini himoya qilishga ham qodir emas edi. Hatto yunon qo'shini Bursa, Eskishehir, Kutaxiya va Opiyni qo'lga kiritib, Anqara po'latligacha borgan edi. Biroq turk millatining boshida Mustafa Kamol Otaturkdek bir lider bor edi. Turk xalqi tomonidan boshlangan ozodlik kurashidan so'ng yunonlar katta hujum bilan o'zlari kelgan Egey dengizining qarama-qarshi qirg'og'iga qaytarildi. Taxminan 1800-yillardan keyin tinimsiz urushda bo'lgan turklar va yunonlar o'rtasida ikki davlat ham respublika tuzumiga o'tgandan so'ng tinchlik shamollari esa boshladi. Darhol elchixonalar ochildi. Venizelos Turkiyaga tashrif buyurdi. Keyin 1930-yili İsmet İnönü va tashqi ishlar vaziri Tevfik Rushtu Aras javob tashrifi bilan Gretsiyaga bordilar. Hattoki ikki davlat 1934-yilda Balqon Antantasini imzolagan va bu do'stlikni ham harbiy, ham siyosiy jihatdan mustahkamlagan.
Ammo bu do'stona kunlar qisqa umr ko'rdi. 1955-yilda Mustafa Kamol Ataturkning Saloniki shahrida tug'ilgan uyi Yunonlar tomonidan bombalangani kabi yolg'on xabarlar bilan turk xalqi g'alayonga keltirildi va Istanbuldagi Yunonlarning uylari, do'konlari talon-taroj qilindi. 6-7 sentyabr voqealari sifatida tarixga kirgan bu voqeadan keyin ikki xalq o'rtasidagi ziddiyat yanada kuchaydi. Keyingi tetik Kipr muammosi edi. Kiprda turklar va Yunonlar o'rtasida katta to'qnashuvlar bo'ldi. 1974-yili Turkiya Respublikasi Ayşe ta'tilga chiqsin shiori bilan Kipr operatsiyasini boshladi. Shunday qilib, uzoq vaqt o'tgach, turklar va Yunonlar yana qurollarini bir-biriga qaratdilar. Kipr muammosi bir ma'noda Turkiya xohlagandek hal qilingan edi, biroq Egey dengizida suvlar tinchimadi. 1996-yilda Bodrumdan 6 kilometr uzoqlikda sohildagi Kardak qoyalari ikki davlatni yana urush yoqasiga olib keldi. Gretsiya tomoni ham, Turkiya tomoni ham bu qoyalar o'zlariga tegishli ekanini da'vo qilardi. Bahslar davom etayotgan ayni paytda Yunonlarning u yerga Yunon bayrog'ini o'rnatgani keskinlikni yanada kuchaytirdi. Bunga javoban turk armiyasi tungi operatsiya o'tkazdi va qoyalarga chiqib Yunon bayrog'ini tushirib, turk bayrog'ini o'rnatdi. Bu oddiy voqeadek tuyulsa-da, Yunon xalqi o'sha kechani sharmandalik kechasi deb e'lon qildi va Gretsiya bosh shtab boshlig'i reaksiyalardan so'ng iste'foga chiqdi. 1996-yilda Turkiya uchun og'riqli voqea yuz berdi. Egey osmonida uchgan F-16 uchuvchisi Nail Erdoğan'ning samolyoti Gretsiya kuchlari tomonidan urib tushirildi va uchuvchi halok bo'ldi. Bugungi kunga kelsak, vaqti-vaqti bilan ikki davlat o'rtasidagi muammolarni hal qilish uchun asosan Turkiya tomonidan yaxshi niyatli qadamlar qo'yilgan bo'lsa-da, grek siyosatchilari umuman Turkiyaga qarshi siyosat olib borganliklari sababli qo'shnichilik munosabatlarining istalgan darajasiga erishib bo'lmadi. Yevropaning erka bolasi deb atalgan Gretsiyaning murosasiz munosabati ikki davlat o'rtasidagi surunkali muammo bo'lgan orollar, qit'at tovalari va havo hududi kabi mavzularda hamon davom etmoqda. Yaqinda Turkiyaning Moviy vatan loyihasi bilan O'rta Yer dengizi va Egey dengizidagi yurisdiktsiya hududlarini belgilab, dunyoga e'lon qilishi va bu hududlarda neft va tabiiy gaz qidirish ishlarini boshlashi natijasida aloqalar yanada keskinlashdi. Aftidan Gretsiyaning Yevropa ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlariga tayangan holda faktlarga to'g'ri kelmaydigan talablarda qat'iyligi kelgusida Egey va O'rta Yer dengizlarida suvlarning yanada isishiga va ehtimol qaynoq to'qnashuvga sabab bo'lishi mumkin.